videonu tagiga qarab Zinnuraning shortiklarini qidirishga harakat qildim. Bormi shortik o'zi yo'qmi? Xolasam lyamka kiyim, xolasam shortik. Qaptinimni ochsam ochiladi bu yog'im. Yopiqmi, ochiqmi bu siz uchun? Ochiq menim uchun. Ochiq. Ochiq. A bu yalang'och degan unda. Ha, lekin pul so'rashgan, pul so'rashgan yoki pastel so'rashgan. Men og'zimdan chiqmadi, o'zlari tan oldilar. Erimni boshini aylantirib tit-tit qivording. Haqiqat bo'lsa, kesa oldimga ering bilan qo'shilib ketursiz, eringni eplab ol bo'lmasam, meni tomosha qilmasin, boshini aylantirmasin. Hozirgi kunda dozarb bo'lgan tabletka va tomchilar masalasi. Ichib chakib aruvlarda duma, bu hurmatimni to'kkandan ko'ra, vobshe unaqa narsaga yaqinlashmayman. Onang fohisha, onang yengiltak degan so'zlarni eshitsa, nima deb javob beraman deb hech o'ylaganmisiz? Er nima kerak? Uyim bo'lsa, mashinam bo'lsa, ishim bo'ladi, xudo xolisa, bolam bo'lsa, er nima kerak? Qachon Zinnuraga insof kiradi? Siz javob berasiz, hali bolam mazasi bo'lmasa bor. Astagfirullah. Men nima gunoh qildim? Ikki qatman. Lekin hozir ham sodda qiz sifatida gapirmayapsiz. Qo'llaringiz bunday, bu shtamplar deyiladi aktyorlik tilida. Ko'zlarni pirpiratishlar. Hech kim bilan unaqa ter chiqib ketyapti badanimdan. Bor hech kim mana bunaqa to'pelaga tiqtashmagan.